Alqisa necha muddatlar o'tdi Hazrati Yusuf zindonda edilar. Ammo Yusufga tamom zindonlar bandavor xizmat qilardilar. Saqobirlar, xonsolar ko'rdilar ajab bir barnoyigi andoq nimarsa olamga kelgan yo'q edi. Oni husniga hayron qoldilar. Bir necha ayyomdan so'ng Saqobirlar xonso ham zindonga yerda tush ko'rdilar. Ul Saqo tushini Yusufga aydi. Tushimda o'zim sharobni podshohga sundim. Podshoh nush qildi, qaytib menga sundi. Men nush qildim. Yusuf aydilar. Bu tushni tabiri bu turur kim? Seni zindondan chiqarib, avvalgidin ziyoda katta qilur. Anda xonsolar aydi, men ham bir yolg'on tush aytayim deb, aydi tushimda bir zambil non olib, boshimda quyib, podshohga olib borur edim. Banoga osmondan bir bo'lak qushlar kelib, nonlarni olib ketdi. Yusuf aydi, seni ham 3 kundan so'ng chiqarib dorga osorlar. Qushlar kelib go'shtingni uzib yer. 3 kundan so'ng Saqobirlar xonsoni zindondan chiqardi. Saqoni avvalgidek mansab berdi va xonsoni dorga osdi. Arozi necha muddat o'tdi. Roviylar rivoyat qilurlar kim Malik Rayyon bir kecha tush ko'rdi. Tushinda daryo Nildan 7 semiz ho'kiz chiqdi. Arqosidan 7 oriq ho'kiz chiqdi. 7 semiz ho'kizni oriq ho'kizlar yedi. Malik Rayyon sachroq o'rnidan turdi. Tamom munajjimlarni chaqirib, tushini bir bayon qildi. Munajjimlar hayron bo'ldilar. Hamma bosh quyi soldilar. Podshoh darg'azab bo'lib aydi, bir oy muhlat berdim. Agar shu muddatga tushimni tabirini aytmasangiz, pora qilurman dedi. Hamma qo'rqib titroy berdi. Bir necha fikr qilib hech iloj topmadi. O'limga rozi bo'ldilar. Bir necha ayyomdan so'ng Saqoni yodina Yusuf tushdi. Podshohga borib arz qildi. Meni tushimni bilib erdi. Shoyat sening ham tushingni shul zindondagi Yusuf bilsa dedi. Hazrati Yusufni oldiga Saqo bordi, yuz uzr tavallo qilib oyoqlariga yiqildi. Hazrati Yusuf aydilar, tamom zindonlarni chiqarmasangizlar men hargiz chiqmasman dedi. Tamom zindonlarni xalos qildilar. Shul vaqt Hazrati Yusuf kelib podshohga mundoq ta'bir qildiki, 7 yil arzonchilik bo'lur, ani keynidin 7 yil qimmatchilik bo'lur. 7 yil qimmatchilik arzonchilikni yer dedi. Shul vaqt podshoh o'z o'rniga hazratni podshoh qilib jami' sipoyini topshirdi. Yusuf buyurdilarki, hech yerni bo'sh qo'ymangizlar, g'alla ekinglar deb 7 yilgacha g'alla ektirib, tamom yerga joyladilar. Va podshohlik qilib yurur yerdi. Endi Zulayxodan so'z eshiting. Zulayxo Yusufni ishqidan yig'lo 2 ko'zin ko'r bo'lib, bir yo'lni ustida qamishdan bir voy tuzatib, zor yig'lab bu g'azalni aytirdi. دادو فریاد عشق و تیدین ایلاین ملی آهو زارم یاره ترمست باغرم قانی کزین آخبین ایلاین درد و حالم اون دل داره ترمست Ömrüm ahir buldu, umidim kelmez.
mani halim hiç kimse ham hiç bilmez. Umrim ahir buldi, umidim kelmez. Mani bu halimi hiç kimse bilmez. Ta kıyamet hergiz ko'nglim uzilmez. Kecha kunduz intizora yetilmez. Mani elting yo'l ustida turayin, ani otin izlarini surtayin. Mani elting yo'l ustida turayin, otin izin ko'zga surma qilayin. Na hayali bordur ani bilayin, bu ish kuti namusara yetuşmaz. Na hayali bordur ani bilayin, bu ish kuti namusara yetuşmaz. Alqisa bu so'zdan so'ng Zulayho Xudoga munojat qilib, endi meni maqsudi murodimni o'zing bergil deb zor chun avbruna bahor yig'ladi. Zulayxoning munojati Xudoy taoloning darboriga maqbul bo'lib, Xudoy taolo Hazrati Jabrayil alayhisalomga farmon qildi, borg'il Yusuf Siddiqimga aytdi, Zulayxoning qoshig'iga borsin. Har na murodi bo'lsa yetkirsin. Jabrayil alayhisalom Yusufga xabar berdi. Yusuf eshitib Zulayxo sari ravona bo'ldi. Zulayxo eshitib joyidan chusti chobik yernidan turib Yusufni oldiga bordi. Yusuf kelib so'radilar: "Ey Zulayxo, ne holing bor?" Anda Zulayxo aytdi: "Ey Yusuf, 40 yildan beri jonim otash ishqingda ko'yor. Agar so'zimni bavar qilmasang, qo'lingdagi bir narsa bo'lsa og'zimga tut degoch." Yusuf qo'llaridagi qamchi yerdi, oni Zulayxoni og'ziga yaqin keltirdi. Zulayxo bir oh urdi, og'zidan bir o't chiqib qamchini ko'ydirdi. Yusuf darhol yerga tashladilar. Bildilar kim Zulayxoni ishqi haqiqiy ekan. Buyurdilar kim Zulayxoni muvafaqa solib haramga yebordilar. Anda Yusuf Zulayxoga aytdi: "Har na muroding bo'lsa ayt qil" dedi. Zulayxo aytdi: "Meni murodim seni usolingdir" dedi. Yusufni ko'ngli ayrilib aytdilarki: "Sen amin degil, men duo qilay." Zulayxo amin dedi. Yusuf munojat qilib aytdilar: "Poka Parvardigor, Zulayxo har na tilasa duosini ijobat qildi." Duo qildilar. Nago Jabrayil alayhisalom Zulayxoning ustiga nuri ilohini to'kdilar. Zulayxoning yoshi 14 yoshga bo'ldi. Anda Yusuf Zulayxoni bu jamol birla ko'rib o'zlarining ketdilar. Gulof sefi xushlariga keltirdilar. Yusuf beqaror bo'lib Zulayxoni bo'yniga osildilar. Anda Zulayxo aytdi: "Ey Yusuf, Xudoni hozir bil, o'zingga muncha jafo qilmag'il" deb yuz nozi karashma birla ketob berdi. Izidin Yusuf yo'l borib bu g'azalni o'qir edi. Tutashdi yondi jonimiz Zulayxo jon jigi jigi, quridi tanda qonimiz Zulayxo jon jigi jigi. Tutashdi yondi jonimiz Zulayxo jon jigi jigi, quridi tanda qonimiz Zulayxo jon jigi jigi. Al bu dünya xiracini, bermang ya husning bojini. Al bu dünya xiracini, bermang ya husning bojini. Qil dardimi ilojini
زلیخا جان جیگی جیگی کل دردمی علاجینی زلیخا جان جیگی جیگی Yandırmağı bu canımni, artırmağın piganımni. Yandırmağı bu canımni, artırmağı piganımni. Eşit kil ötülü gahimni, Züleyha can cigi cigi. Eşit kil ötülük ahimni Züleyha can cigi cigi Sen fitneyi zaman musan olar bulsen bu can musan Fitneyi zaman musan olar bulsen bu can musan Taze gülle reyhan musan Züleyha can cigi cigi Taze gülle reyhan musan Züleyha can cigi cigi Kaldı Yusuf belasiga Yeşkutini cefasiga Kaldı Yusuf belasiga Yeşkutini cefasiga Ramayla gilgadasiga Züleyha can cigi cigi Ramayla gilgadasiga Züleyha can cigi cigi